İslam tarihi, sahabeler hayatı, rejaller siyreti, cihadı hem vefatı. Bu İslam Biz Abdullah ibn i Zübeyir radıyallahu anh'ını devrini kalle İslam tarihi, sahabeler hayatı, rejaller siyreti, cihadı hem vefatı. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> برنة ما صوف يريان نانكيجن نماز وقت بولد نماز وقت بولجن ين نانكيجن ين يندي إنسالار صاف صف على شهد يندي ين أمير إمام بولشتك لكن بو عسكر لارنا بو to'plamni boshqarayotgan oysha roziyallohu anha, asha roziyallohu anha ning tashabbusi bilan yig'ilgan basraga qarab ketilyapti amir bo'lgan kishi imom bo'lishligi kerak endi oysha roziyallohu anha ayol kishi imomlikka yaramaydi kim endi imomlikka o'tadi insonlar saf ol bo'lgandan keyin safni oldiga kim chiqishligi to'g'risidan tortishib qolishadi abdulloh ibn zubayr aytadiki otam zubayr imom bo'ladi muhammad ibn nabiy tolha aytadiki yo'q balki tolha otam chiqadi dedi. deydi shunaqa bo'lib tortishib qolinadi shundan keyin Zubayr ibn ibn Avvam bilan Ubaydillah biz chiqmaymiz balki buni Oyisha radhiyallohu anha anhodan borib so'ranglar radhiyallohu anha anhodan borib so'ralganda Oyisha radhiyallohu anha insonlarga imom bo'lishlik vazifasini Abdurrahman ibn u'tab ibn Usayd bu kishiga asha roziyallohu anhu imomgarchilikni topshiradi hattoki insonlar o'rtasida ixtilofatlar vujudga kelmasin qarama qarshiliklar deb va o'sha kishiga amirlikni go'yoki topshiradi imom bo'lib insonlarga namoz o'qib beradi ali ibn Abi Talibga bu xabar yetib bordi makkadan qo'shin chiqdida basra taraf yo'l oldi bu xabar yetib borgandan keyin Ali ibn Abi Talib tegmaylar, mayli chiqsin undan keyin fikr qildi Ali ibn Abi Talib kichkinagina qo'shin yig'ib shomga muaviyaga hujum qilgani yiqqan edi. Yig'ishligining sababi hali madina o'z holatiga kelgan yo'q ahli fitna egallab olgan lekin shunday bo'lishiga qaramasdan askar yig'dida shomga hujum qilishlik maqsadida atrofdagilar aytdiki qanday bizga hujum qilmagan kishilarga hujum qilamizmi ya'ni muaviyaga shunda Ali ibn Abi Talib aytdiki nima har bir vali betarafman bi deb bay'at bermasdan chekiga chiqib olaveradimi Bunda ummatni birligi qayerga ketadi ummat bo'linib ketadi-ku. agar o'zlarini ixtiyori bilan bay'at bermasa bila quvvat bilan zo'rlik bilan bay'at olaman dedi. shuning uchun maaviyaga qarshi askarni jihozlab Sham taraf yo'l oldiradi robaza degan yerga kelgandan keyin haligi xabar keladida makkadan osha roziyallohu anhoni qo'shini ham chiqqanligi basra tarafga Ali ibn Abi Talib darhol makkadan chiqqan qo'shinni qaytarish uchun bu tarafga yo'l olganida makka qo'shini basra tarafga o'tib ketib bo'lgan edi ya'ni ulgurishmadi shunday qilib musulmonlar qo'shinlari 3 ga bo'lindi bittasi shomda mni mislsiz 60 mingga ega bo'lgan askari ikkinchisi uch to'rt mingdan iborat bo'lgan oysha roziyallohu anho va tolha val zubayrni askarlari uchinchisi sakkiz yuz chamasi keladigan kishilardan tashkil topgan ali ibn abi tolibni askari ali ibn abi tolib makkani tashqarisiga chiqqandan keyin endi zubayr tolha oysha roziyallohu anhoni askarlariga quvvati yetmaydi va ularni qaytarib o'zini askarlariga qo'shishlikka ham imkon yo'q ibn Abi sufyonga ham hujum qila olmaydi va unga ham biror bir yo'l yo'qki o'zini askariga qo'shishlikka shuning uchun Ali ibn nabi tolif kufaga borishlikni darhol kufa ahlini o'z askarlari safiga qo'shmasa tolha zubayr basraga borgandan keyin kufani ham o'z hukmlari ostiga qo'shishligidan xavfsiradida darhol kufaga borishlikni maqsad qiladi makka qo'shini oysha roziyallohu anho boshchiligida basra yaqinidagi hufayr degan joyga kelgandan keyin basraga kirishlikdan oldin bir maslahat qilishadi Umayr ibn abdullah degan kishi oysha roziyallohu anhoga oldiga keladida hech narsadan hech narsa yo'q to'satdan basraga bostirib kirishlikdan ko'ra oldin bir shu yerda askarni to'xtatib elchilar yuborib bir o'shalarni fikrlarini bilsangiz kattalarini balki ish boshqacha bo'lar edi yengilroq tus olishligi mumkin agar basra ahli muvofiq bo'lsa dedi shunda asha roziyallohu anhu juda yaxshi fikr bo'ldi dedi dedida menga abdulloh ibn amir avvalgi basrani volisini keltiringlar dedi abdulloh ibn amir kelgandan keyin vaziyatni tushuntirib basra kattalariga sekin asta maxfiy holatda kirib vaziyatni va maqsadni tushuntirishlikni aytadi abdulloh ibn amirni obro' e'tibori bo'lgan haligacha basrada chunki u voliy bo'lgan abdulloh ibn amir basraga kirgandan keyin basrada sahobalarni kattalaridan bo'lgan edi o'sha şey davrda ham abdulloh ibn amir basraga kiradi basrada qarasaki insonlar bir necha qismga bo'lingan fikran ba'zilari uzlat ya'ni betaraf bo'lishlikni xohlagan fitnaga aralashmaslik ba'zilari aralashishlik shunga o'xshagan bir necha qismlarga bo'linib ketgan fikr jihatdan betaraf bo'lganlarni ichida ahnaf ibn qays mashhur sahoba roziyallohu anhu bo'lgan yana bir qismni uchratdi abdulloh ibn amir o'zlarini fikrlarga mos bo'lgan kishilar edi da. ya'ni darhol usmon roziyallohu anhuni o'chini olishlik kerakda madinani bo'shatishlik kerak yana bir toifa kishilarni topdida ular aytdiki bu ish faqat amirul mo'minin aliqo ya'ni kim amir bo'ladigan bo'lsa xalifa bo'ladigan bo'lsa o'sha qiladigan ish hech kim o'z öz, o'zidan qilolmaydi shar'an sizlarga ruxsat yo'qki bu ishni qilishlikka dedi demak insonlar bir necha qismdan iborat bo'lib Usmon ibn Hunayf yangi basraga vali qilingan halifa ali tomonidan qo'yilgan kishi ham juda zakovatli kishi edi darhol vaziyatni boshqacha tus olishlikdan xavotirlandida ikki kishini ibn husayn va abu Aswad ad-Du'ali bu kishi nahu ilmi bilan mashhur bo'lgan kishi bu ikkasini basrani har bir tarafiga yubordi insonlar qanday fikrda nimalar ketyapti va undan keyin oysha roziyallohu anhoga ham yubordi bu ikkasini borishlikka va maqsadi bu kelgan karvon bu kelgan qo'shnin oysha roziyallohu anhoni qo'shnini nima maqsadda ekanligini berishligi uchun yuboradi ikkalasi basra ichini bir qator ko'zdan kechirgandan keyin oysha roziyallohu anhoni oldiga hufayrga borishadi izn so'rashadi izn beradi oysha roziyallohu anhuni oldiga kirgandan keyin aytishadiki bizni amir ya'ni ufman ibn hunayf sizni oldingizga yubordiki sizni nima maqsadda kelganligingizni bilishlik uchun bizga xabar berasizmi nima uchun kelganligingiz to'g'risida dedi shunda aysha roziyallohu anhu aytdiki allohga qasamki men nima maqsadda kelganligimni yashiradigan odam emasman ya'ni aytaman ona o'z farzandlaridan biror narsani bekitib sir qilmaydi men sizlarni onanglarman me? ya'ni ummu mmini sizlardan hech narsani yashirmayman oysha roziyallohu anho ikkalasiga bor vaziyatni tushuntiradi madinaga fitna ahillari yig'ilib olgan alloh subhana va taolo harom qilgan yerda ya'ni madinada rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shahrida harom qilgan oyda sababsiz usmonni qatl qilganligi undan keyin musulmonlarni mollarini talon taroj qilganligi va natijada madinani saytara hukmronlikka olib madinada boshpana topib o'sha yerda qo'lim topganligi bu narsa shariatga mutlaq to'g'ri kelmasligi bu narsaga yordam yoki zohirdan yordam berayotgan kishilar madinada bularni olib o'tirgan kishilar fitnachilarga bid'atchilarga yordam berayotgan kishilar Alloh rasuluna la'natiga sazovor bo'lganligi haqida va bularni men insonlarga bu madinadagi vaziyatni isloh to'g'rilashlik uchun chiqdim va insonlarga bildirib qo'yishlik uchun chiqqan edim chunki insonlar bilsinlarki o'sha yerdagi vaziyat eng birinchi to'g'rilanadigan holat madinadagi kishilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shahri binatchi fitnachilarga to'ldi bu yerni tozalashligimiz kerak edi o'shaning uchun insonlarga shu narsani e'lon qilishlik uchun chiqdim askar yig'ib o'sha madinadagi g'ovg'ovchilarni va qolaversa usmon roziyallohu anhuni o'chini olishlik maqsadida alloh subhanau va taolo birinchi bo'lib islohni buyurgan kishilardan boshlashlik maqsadida keldim zerok alloh subhanava taolo لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجراً عظيماً. بؤاية لرنا دليل قيان خالتنا قيش رضي الله عنه مع بيان خالتنا. عمران بن الحسين وأبو أسود الدؤلي قيش رضي الله عنه قالوا هزر دانش كان كيجن تور طلحة أضي طلحة بن عبيد الله. ibn Ubaydillahni oldiga borgandan keyin so'rashadi nima uchun kelding deb bu kishidan ibn Ubaydillah usmonni o'chini olishlik uchun keldim shunda ikkovlari so'raydi aliga bay'at bermaganmisan aliga bay'at berganman lekin bo'ynimda qilich turgan holatda ya'ni mukrah bo'lib berganman lekin aliga biror bir e'tirozim yo'q xalifa bo'lishligida shunda Imron ul husayn va abu al-Aswad asvadidu duali radhiyallohu anhu

usman ibn Hunayf hunayni oldida bu gapni gapirgandan keyin ya'ni Umran ibn husayn demak Alloh subhanahu va taolo o'rtamizda nimani hukm qilsa shu deb uyiga ketgandan keyin usman ibn hunayf basrani ko'zdan kechirmoqchi bo'ladi basradagi kishilarni mavqiflarda tutgan o'rinlari qanaqa basra ahli nima fikrda deb sekin aylanmoqchi bo'lib chiqadi majlislardan bir majlisga kelgan vaqtida u majlisda al qaysul Humaysi yoki bo'lmasam qaysul Humaysi degan odam insonlarga xitob qilayotgan vaqtini uchratadi bu Humaysi aytadiki insonlarga bu makkadan kelgan basra tashqarisida qo'nim tutgan askar ya'ni oysha roziyallohu anha anhuni askarini qasd qilyapti agar qo'rqib makkadan chiqqan bo'lsa bu makkada hattoki qushlar ham omonlik topadigan yerdan chiqqan bo'ladi demak qo'rqib chiqmagan agar chiqqanligi faqat usmon roziyallohu anhu ni qatl qilgan kishilarni qatl qilib usmonni o'chini olishlik uchun chiqqan bo'lsa biz usmonni qatl qilmaganmiz dedi shunda Aswad degan bir kishi o'rnidan turdida bizni usmonni qatl qilgan kishilar deb o'ylashyaptimi şey deb savol qildi bu yerda bu xitob qilgan kishilar insonlarni ha ha ki haqiqiy bo'layotgan ishni tushuntirmoqchi bo'lgan savol tariqasida aatuib aytdiki ular bizni usmonni qatl qilgan kishilar deb o'ylayaptilarmi yo'q biz usmonni qatl qilgan kishilar emasmiz balki ular bizdan usmon roziyallohu anhuni qatl qilgan qotillarini o'ldirishlik uchun bizdan yordam so'rab keldi basra ahillarini kattalarini ular usmonni qotillari deb gumon qilmaydi balki bizdan yordam so'rab keli kim endi yani usmon roziyallohu anhu ni qatl qilgan qotillarni o'ldirishligi uchun man qila oladi shundan keyin ki, atrofdagi kishilar bu fikrni qo'llab quvvatlab bu fikrdan qoniqishadi ya'ni o'sha xitob qilgan Qaysul Humaysi bilan asvad juda chiroyli tarzda insonlarni usmon roziyallohu anhu ni qatli qilgan kishilarni o'ldirishligi uchun Oyisha roziyallohu ni askarlarga qo'shilishlikni chiroyli tarzda yetkazadi insonlarga shundan keyin usmon ibn Hunayf chetdan bu holatga nazar tashlab biladiki basra ikkiga bo'lingan ba'zilar usmon ibn Hunayf, ya'ni ali roziyallohu anhu ni fikrida bo'lganlar bor yana ba'zilari Oyisha roziyallohu ni askariga qo'shilmoqchi bo'lganlar bor demak basra ikkiga bo'lindi usmon Hunayf basra ikkiga bo'linishiga qaramasdan bunday tafriqani oldini olishlikka juda zo'r berib urinadi bu birinchi usmon ibn hunai oldiga qo'yilgan masala bo'lsa ikkinchi masala madinai munavvaradan usmon roziyallohu anhuni qatliga ishtirok etib qaytgan qotillar ham basraga kelib ulgurgan edi ulardan mashhurlari hukaym ibn jabala va Hurqus ibn Zuhair. bu kishilar usmon roziyallohu ni qatlga ishtirok etib balki o'sha şey, olomonni kattalardan hisoblangan bo'lgan aytib o'tdik Basradan madinaga e, usmonni qatliga ishtirok etgan kishilarning soni 700 ta, ba'zi bir rivoyatda tadan iborat bo'lgan ba'zilari madinada qolgan ba'zilari basraga kelib ulgurgan shuning uchun usmon ibn Hunayf Oyisha roziyallohu anha anhuni askarini xohlagandek kirib xohlagan ishini qilib basrada qatl qilishligi mumkin emas shuning uchun men ularni man qilaman dedida de bir askar tayyorladi lekin subhanalloh usmon ibn xunayfni qo'l ostiga yig'ilgan askarlarni ichida ali roziyallohu anhuni bizga izini kerak biror bir basrada ish olib borishlik uchun degan kishilar ham bo'lgan ya'ni usmonni qatlga ishtirok etmagan oddiy odamlardan va yana askarni ichida usmon roziyallohu ni qatl qilgan kishilar ham bo'lgan subhanalloh albatta bu e, tabiiy qo'shilishligi chunki bularni o'ldirishligi uchun kelgan oysha roziyallohu anhuni askarini qarshisiga turgan bo'lganligi uchun qotillar ham usmon ibn Hunayf to'plagan askar ichiga qo'shildi bu usmon ibn hunayvni to'plagan askarlari usmonni qotillarini foydasiga yig'ilyapti chunki bularni o'ldirgani kelgan makka osha roziyallohu anhuni askarlari shuning uchun darhol bunga qo'shildi boyagi aytib o'tganimizdek usmon roziyallohu anhu qatlda ishtirok etgan katta olomonchilarni boshliqlaridan hukabu ham qo'shildi askarni ichiga oysha roziyallohu anhu hufayr degan yer mintaqadan sekin asta basraga yaqinlashib keldi hattoki basraga tamomiy yetib o'sha yerga joylashdi usmar ibhuay ham o'ziga tegishli askarlarni olib turib Oyisha oysha roziyallohu anhoni ro'barasiga qarshisiga hayma tikadi demak aftidan jang bo'ladigan ikki taraf o'z ara joylashgandan keyin osha roziyallohu anhoni askarni ichidan bo'lgan ibn Ubaydillah har ikkala askarga eshitiladigan darajada tovushini baland qilgan holatda xutba qiladi insonlarga nima uchun kelganligini sababini aytadi biz faqatgina usmonni qotillarini o'ldirgani keldik deb xutbasini yakunlagan vaqtida o'zini askarlari sodaq to'g'ri aytasan o'ldirish kerak to'g'ri aytasan o'ldirish kerak deb o'zaro qo'llab quvvatlashlik va olqishlashlik bo'lgan vaqtida usmon ibn hunayf askarlarini ichidan bo'lgan qotillar hukaym ibn jabala va hurqus ibn zuhayrga o'xshagan qotillar bal kazabt balki yolg'on gapirding sen yolg'onchisan deb bu buyodan buunday qarshiliklar tovushlari chiqa boshladi tolhat ubaydillahdan keyin zubayr ibul avvom turadi xutba qilgan zubayr zubayrbnul avvom roziyallohu anhu usmon ibn hunayfdan usmonni qotillarini taslim qilib topshirishligini so'radi shunda yana o'zi bilan bo'lgan askarlar to'g'ri aytding topshirish kerak bizga degan olqishlar bo'lgandan keyin qarshi tarafdan uni aksi bo'lgan tovushlar chiqa boshladi yolg'on gapirding fojirsan sen hech kim senga topshirilmaydi degan tovushlar chiqqandan keyin oysha roziyallohu anhu o'zi xutba qilib biz tortishib bir birimizni kamsitish uchun kelmadik balki alini qo'lidan ham xilofatni tortib olishlik uchun ham kelmaganmiz faqat biz kelganligimiz sabab usmon roziyallohu anhu qotillaridan o'ch üç, olishlik uchun kelgan juda chiroyli tarzda xutba qilgandan keyin Oyisha roziyallohu anha qarshida turgan usmon i hunayfni askari ham ikkiga bo'linadi subhanalloh chunki askarning ichida umuman usmonni qatlga ishtirok etmagan oddiy xalqlardan faqatgina alini ijozati kerak degan kishilar bo'lgan edi o'sha kishilar ajradida Oyisha roziyallohu anha tarafga o'tdi. Subhanalloh. bu holatni ko'rgan fitna boshchilaridan ibn hky darhol jangni boshlab orishlikni buyuradi sababi agar ozgina bir kechga surilsa yana oralaridan askarlar chiqib ketishligi mumkin shuning uchun darhol jangni boshlagandan keyin Oyisha roziyallohu anha urushmaslikni qatl qilmaslikni ya'ni to'xtanglar hujumni sizlar boshlamanglar deb Oyisha roziyallohu anha askarlarini to'xtatadi fitna ahillari hujumni boshladi bular asli ahillari hisoblanadi Oyisha roziyallohu anha asra odamlari bilan urush qilgani kelmagan faqatgina o'sha şah shaxsan qatlga ishtirok etgan kishilarni ushlab ularni jazosini berib yoki yani qatl qilishlik uchun kelgan bu yerda jang boshlanib ketdi osha roziyallohu anhu difobuyuradi difo qilgandan keyin ham urush zo'r bergandan keyin osha roziyallohu anhu chekinishlikka buyuradi endi askarlari ko'p osha roziyallohu anhuni jang qilsa qarshi hujum qilsa bo'ladi lekin orqaga qaytishlikka buyuradi undan <mans> keyin osha roziyallohu anha o'zini atrofidagi qo'mondonlar bilan maslahat qilishlik uchun yig'adi shunda osha roziyallohu anha <mans> atrofidagi kishilarga aytadiki biz basraga basra ahillari bilan jang qilgani kelmagandik balki qotillar bilan qotillarni o'chini olgani kelgandik endi bizga hujum qilishdi nima qilamiz deb atrofidan fikr so'raganida Zubayr ibn ibn Avvam, zubayravom qo'mondonlar aytadiki biz turgan joyimizni o'zgartiramiz ularni ichidagi bizga qo'shilmoqchi bo'lgan kishilar kelib qo'shilaveradi biz darhol o'z uz joyimizni o'zgartirishligimiz kerak deb joyini o'zgartiradi bu xabar hukaymibn jabala fitnachilarni boshlig'iga yetib borganida hukaym i jabala o'ziga tegishli bo'lgan askarlarni oladida bomdod namozidan keyin darhol yana osha roziyallohu anhoni askariga hujum qiladi osha roziyallohu anho askari ham hujumga o'tadi majbur bo'ladi jang qilishlikka basra ahllari bilan bularni ichida qotillar ko'prog'ni tashkil qilgan oddiy odamlar ham bo'lgan shu jang bomdoddan to peshin vaqtiga qadar davom etadi juda shiddatli jang bo'ladi jang juda qattiq davom etdi hattoki hukaymunu jabala askarlaridan o'la boshladi ya'ni muxolifatchi olomon qo'zg'olon boshchilaridan bo'lgan hukaymni askarlaridan qatllar boshlangandan keyin chekinadigan chekinmasa agar jang qiladigan bo'lsa mag'lubiyatga uchraydigan darhol buni sezgandan keyin talab qiladiki sulh qilamiz deb. asha roziyallohu anha darhol buyuradiki jangni to'xtatishlik jang to'xtatiladi. ibn Cebale, ibn Jabalah Usmon Hunayf to'xtatiladibasrah valisini sulh qilishlik uchun yuboradi Usmon ibn hunayf oysha roziyallohu anhuni oldiga keladi zubayr talha bular hammasi bor abdulloh zubayr darhol keladida usmon aytadiki nima uchun jang qildinglar sizlarni bo'yninglarda xalifani bayati bormasmidi ali ibn Abi Talib? shunda aysha roziyallohu anha aytdiki bizda hech qanday bayat yo'q biz aliga bayat bermaganmiz dedi. shunda usmon ibn Hunayfa aytadiki bayat bor-ku sizlarda talha zubayrda bor nimaga yo'q deyapsizlar tolha bilnzua aytadiki to'g'ri bo'ynimizda bayat bor lekin biz majburlangan holatda ba'at berganmiz shunda usmon aytadiki bizga xabar yetib kelishda siz ikkoviz rozi bo'lgan holatda baat beribsiz aliga endi bu yerdagi tortishuv baat masalasiga o'tib ketadi shunda zubay bilan tola aytadiki agar biz majburlangan holatimizda bayat bergan bo'lsak shu narsa rost bo'lib chiqadigan bo'lsa bizni hozirgi usmonni qotillaridan o'ch olayotganligimiz to'g'ri bo'ladimi deganda usmon ibn Hunayf agar majburlangan bo'lib bayat berib turib shu ishni qilayotgan bo'lsanglar bu qilayotgan ishinglar to'g'ri bo'ladi chunki bay'at bermagan odamlarga bay'at yo'q kishilarga sultondan xalifadan buyruq kelishligi shart emas. Usmon ibn Hunayf aytadiki agar tagiga yetadigan bo'lsak bu masalani sizlar mobodo rozi bo'lgan holatinglarda bayat bergan bo'lsanglarchi dedi shunda Ali Talha bilan zubay aytdik agar rozi bo'lgan holatimizda bayat bergan bo'ladigan bo'lsak biz xalifani iznini tuktamiz ya'ni ish xalifaga o'tib ketadi dedi. undan keyin o'rtalarida risola ya'ni maktub yoziladi maktub shundan iboratki alib abu tolibga xalifa madinaga yozilgan maktub bu maktubda usmon ibn Hunayf, Talha ibn Ubaydillah, ubaydilla zubayrib Awwam va boshqa atrofdagi kishilar birlashgan holatda shunga kelishdikki bu Aisha radhiyallohu anha anhoni askarida kelgan zubayr Talha ular mukrah bo'lib bayat berganmi yoki rozi bo'lib bayat berganmi shu xususida aniqlashtirmoqchi bo'ldik yuborilayotgan maktubni xulosasi shundan iborat ahli madinadan shuni bilmoqchi bo'lib yubormoqchimiz shuning uchun kitobat qildik risolatni yozdik deb kelishgan holatda maktub yo'llaydi lekin o'sha maktubni olib oiborib ahli madinaga o'qib javobni olib keladigan bir omonatli kishini tanlashlik kerak edi degan bir qoziy bo'ladi bu kishini ilmiga bu kishini omonatdorligiga butun ummat ittifoq qilgan juda omonatdor juda taqvoli ishonchli kishi bo'ladi shu kishini elchi qilib yuborishadi madinaga endi yuborilgan elchi zubayr bilan ibn Ubaydillahni bergan bay'ati majburlangan holatda berganligi haqida xabar olib keladigan bo'lsa ixtiyor zubayr bilan Talhani ixtiyorida bo'ladi basrani ishi xohlasa bularni basra ahlini ichidagi qotillarni o'ldiradi xohlaganini qiladi usmon ibn hunayf basra valisi xohlasa bular bilan qoladi xohlasa madinaga yo'l olishligi mumkin ixtiyoriy ammo elchi aksi bo'lgan xabarni olib keladigan bo'lsa zubayr bilan tolha rozi bo'lgan holatda aliyga bay'at berganligi to'g'risida xabar olib keladigan bo'lsa endi ish usmon ibn Hunayfga ko'chadi zubayr bilan tolhani ishi bo'ladigan bo'lsa ularni ixtiyoriga qoladi zubayr bilan tolha xohlasa Usmon ibn Hunayf bilan qoladi xohlamasa ketadi ammo qolgan musulmonlar bo'lsa ularga ergashgan qolgan hamma musulmonlar usmon ibn Hunayf bilan qolishlig kerak chunki bitim shunday bo'lgan elchi Ka'b ibn Talibne, Dalkol, Ka ibn Sur Madinatul Munawvaraga keladi. Ali Abi Talibni topa olmaydi. madina tashqariga chiqqanda darhol masjidga keladi atrofiga odamlar yig'iladi Sur kelganligi o'sha kuni juma kuni bo'lganligi uchun jumaga yig'ilgan insonlarga kab ibn Sur o'zini basra ahli tarafidan yuborilgan elchi <muchos> ekanligini aytgandan keyin insonlar bu olib kelgan maktubni asl maqsadi nima ekanligi haqida so'raydi shunda kabusur aytadiki tolhat ibn ubaydillah bilan zubayr ibnul avvom aliga bergan bayati majburlangan holatdamidi yoki bo'lmasam o'zlarini xohishi bilan rozi bo'lgan holatda bayat berdimi deb so'raydi birorta inson bunga javob bermaydi nima uchun javob bermaydi chunki hali ham madina Munawvarada olamonchilar qo'zg'olonchilar qotillar bor birortasi gapiradigan bo'lsa qatl qilinishligi muqarrar chunki talha bilan zubayrni majbur qilib olib kelgan bayat uchun olib kelgan kishilar bular qotillar edi shuning uchun birorta ahli madina gapira olmay turdiki hattoki o'shalar qatl qilib qo'ymasin illo Usamatu ibn zayd darhol turadida zubayr bilam talhat Ubaydillahni bergan bay'atida mukrahlik bor ya'ni majburlanib berdi ibn zayd o'rnidan turishlikka majbur qilgan narsa kab ibn aytadiki javob beringlar iltimos qilaman aytinglar chunki basrada insonlar o'rtasida o'limlar qatllar vujudga kelyapti shu ish sababli hamma narsa shu ishga bog'lanib qolgan bular majburlanib bayat berdimi rozi bo'lib bayat berdimi aytinglar insonlar bekordan bekor qatl qilinib qatil qatil ketmasin degandan keyin turgan edi darhol tammam degan bir qo'zg'olonchilarni boshchilaridan bo'lgan kishi usomat qatl qilib yoraman, kallasini chopib tashlayman deb qilich ko'taradi bu holatni ko'rgan madina valisi, madina hokimi sahli ibn hunayf darhol haligi ki kishiga tashlanib Zaydni qutqarib qoladi undan keyin qolgan qotillar qolgan fitna ahlilari darhol turatda turadida usomat zaydni qatl qilishlik uchun bu islom tarixi sahobalar hayoti rijyonlar siyrati jihad ham vafoti bu islom tarixi sahobalar hayoti rijyonlar siyrati jihad ham vafoti una bor qayg'u gam bordur shodlik quvonch ham tinglang bu ko'zlarda bir kulgu bir bo'lar g'am unda bor qayg'u g'am bordur shodlik quvonch ham tinglang bu ko'zlarda bir kulgi bir bo'lar g'am bu islom tarixi sahobalar hayoti rijonlar siyrati jihodi ham vafoti bu islom tarixi sahobalar hayoti rijjonlar siyrati jihodi ham vafoti olamga tavhidni yoyganlar zahmat chekib islomiy hayotni qurganlar qollar to'kib olamga tavhidni yoyganlar zahmat chekib islomiy hayotni qurganlar qollar to'kib bu islom tarixi sahobalar ertalabki eshitirishlarimiz mana shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun tashakkur alloh subhana va taolodan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bu islom tarixi sahobalar hayoti rajyonlar siyrati jihodi ham vafoti